Assalomu alaykum, hurmatli zarifdorliklar. Gano Shifo endilikda sizga yanada yaqin. Sizda qandli diabet, suyak yemirishi, shu kabi kasalliklar mavjudmi? Bundan tashqari qabziyat, gijja, holsizlanish kuzatilmoqdami? Demak, bu kontent aynan sizlar uchun. Yetkazib berish xizmati mavjud bo'lgan O'zbekistonda 18 yildan beri faoliyat yuritayotgan Gano Shifo markazida sizlarni kutib qolamiz. Aytgancha, manzilimiz Nurli manzil to'ylar maskani yonginasida, Elite magazini, ikkinchi etaj. Men Xonkelli Jumaboy, 40 yildan beri Zarur tumanida shifokor bo'lib ishlayman. 2023 yil insult kasali bilan kasallandim va mana shu Gana Shifo mahsulotlarini ichib yaxshi bo'ldim. Xudoga shukur, ba'zi tomonim yaxshi. Sizlarga ham Gana Shifo mahsulotlari ichishlarini tavsiya qilaman. Gana mahsulotlarini sizlarga ham tavsiya etaman. Gana mahsulotlarini ham sizlarga tavsiya qilishni xohlayman. Qo'rqmasdan, ikkilanmasdan olib ichingizsizlar. Assalomu alaykum, men Imoqulova Qunduz. Gano Shifoda 8 yildan beri reklama menejeri bo'lib ishlayman. Mahsulotlarimiz 100% tabiiy bo'lganligi uchun natijalar juda yaxshi. Zarbdordagi Gano Shifo markazimizga sizlarni taklif qilaman.